Bugun 28 noyabr. Mana Polyanadamiz. Telefonda -33 ko'rsatyapti. Ha, градусник da -37. Hozir mashinani yurgizib ko'ramiz hozir. Qani, qanaqa yuradi mashinamiz. Tuzukmisiz? Hozir ko'ramiz, hozir yuradimi, yurmaydimi. Yursin endi, bismillah deb yurgizamiz. Hozir ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Hop, mashinani yoqamiz. Bismillah. Ko'ramiz hozir. Necha gradus bo'lyapti ekan? Ekranda ko'rsatib qo'ydi-yu. -32 ko'rsatdi. Mashinani ichi -32. Hop, farani yoqamiz. Akkumulyatorni ozgina ishlatib yuboramiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bo'ladi. Hop, bismillah. Chig'illatamiz. Yana bitta chig'illatamiz. Yana bitta chig'illatamiz. Endi yurgizamiz. Bismillah. -37. Hop. Yoqamiz. Fenni yoqamiz, xudo xohlasa.